Alloh taolo bizga namoz o'qi dedi, lekin o'zi o'qimaydi. Iloh. Alloh taolo ro'za tut dedi, o'zi ro'za tutmaydi. Iloh. Alloh qaysi buyruqni bizga buyurgan bo'lsa, uni qilmaydi. Iloh, Robbil alamin. Ammo salovatni buyurib turib aytayaptiki, men ham salovat aytaman Muhammad alayhissalomga deyapti. Tushunyapsizmi qanchalar ulug' amal bu? Alloh va maloikalar payg'ambarga salovat aytadi, sizlar ham aytinglar deyapti. Bizga buyurgan mana shu amalini o'zi qilar ekan Alloh. O'zi bilgan, o'ziga xos bo'lgan suratda. Farishtalarning Muhammad alayhissalomga aytgan salovati duo. Muhammad alayhissalom haqqiga duo qilishadi, shu salovat deyiladi. Odamlarni Muhammad alayhissalomga aytgan salovati istig'for bo'ladi Muhammad alayhissalomga. Musulmon banda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qancha ko'p salovat aytsa, shuncha o'ziga yaxshi.